Ko'taringlar. Ko'chaga chiqarib qoqinglar gilamdi. Aka, meni kuchim yetmayapti. O'yin qilma kuchuk. O'yin qilma. Supurgini 2 marta suvga botirib, suvni sirg'atib keyin supuradi. Beparasat, ushla. O'rgatmasangiz ham bilaman. Gap qaytarma, do'ng'illama, og'zingni jirtaylaman, do'qillama. Cho'milishga bormaysan baribir. O'zi tegib ketdi ona shuni. Bahona qilma menga. Ana bo'ldi, hech kim tegmasin bunga, men bozor borib kelaver. Ha, boring. Tegma! Qilma. Men tekkanim yo'q-ku. Bo'ldi, men ko'tarmayman. Men sanab kelaman, yana 15 qadam ko'tarasan. Ko'tarmayman. Mana shu qog'oz bilan arsang shu yaltiraydi-da. Mana shunga ham dog'i ketadi, qolmaydi. Sen hech qachon xo'p dema, sen o'zing katta o'qib qolgansan-da, qiz kattasi qozi berib ketmog'iga rozi bo'ladi. Ketdik, uyga kirib multfilm ko'rib chiqamiz. Onam ko'rsalar gapiradi. Ko'ramiz, chiqamiz, ketdik-ku. Multfilm bermayapti aka. Umri 40 ga boshlayotgan otalar so'zdan keyin ekan. Ozroq tandirdan kulib keldi. Hozir. Shuncha yetaman. Ozginami shu, ha? Shu ozginami shu? Qolgan nima qilay? Boshimga to'q. Boshimga olib qo'y qaytarib. Ma u. Bu nimaydi? Ona, bu ekler mahsulotlari-ku. Ha, sochni bo'yalgan kraskami? Ha, eklerda 200 dan ortiq mahsulotlari bor. Kraskalari zo'r, rangni ham zo'r chiqaradi. Sochlarni yaltiratadi, bir oyda ham ketmaydi rangi. Ona, mana bu yangi chiqqan Bilansa shampuni-ku, sochni zo'r tozalaydi. Ona, hidi fransuzki. O, ana zo'r ekan. Uyga kirgizib qo'y. Akalaring qani? Tashqarida hamma itda ishlab o'tiribdi. Sen ikkita mol-mulkni ko'rib o'tiribsanmi? To'ronni. Ona yer. O'ylamagankan